singillarimni reallikda singillarimni o'zim o'qitdim. Chunki fikrim o'zgari o'sha shu nimaga kelib ayollarni ham o'qitish kerak degan narsani bilgandan keyin ikkala singlimni ham o'zim o'qitdim. Kim kafolat beradi u qiz ertaga ikkita uchta farzand bilan erkin yashab ketib bilishiga, o'sha ikkita uchta farzandni moliyaviy tomonidan ta'minlabdi? Qanaqa oilaga kelin bo'lib tushadi? Birinchi navbatda xayol kelgan narsani qarang baribir. Xolimizmi yo'qmi shu narsa kelar ekan. Men o'zim ham qiz farzand ko'rgunimcha lutiy konservator bo'lganmanda. O'sha uchun men doim aytaman, erkak kishi qizi uchun qilishi mumkin bo'lgan eng yaxshi narsa bu ayoli bilan yaxshi munosabatda bo'lish. O'zi qattiqdir bir flyer topib ketdi, raqs kelib. Qiz boradiganda. Endi o'zi topib kelgandan keyin bordingsiz, o bordim, yoqmadi dedi, xo'p dedi, qaytarib oldim. Qiz farzandli bo'lish erkak kishi hayotida ko'rish mumkin bo'lgan eng baxtli lahzalardan bittasida baribir. Lekin ertaga uka boshingga tushadi, uylanasan, qiz farzand ko'rgandan keyin sening fikrlaring o'zgaradi deb o'ylayman. Hozir hamma ko'rib o'tirganlar podkastda o'ylashayotgandir, nimaga bu doim ayollar chiqadigan podkastda uchalasi nima qilyapti deb. Ayollar nima qil deyiladi. Ayollar qani deb. Xullas, bugungi podkastimizda o'zimiz O'zbekiston jamiyatidagi ayollarga nisbatan bo'layotgan zo'ravonliklar va oilada qizlar tarbiyasida otaning o'rni haqida suhbatlashaylik. Yigitlar, hammalaringda qizlaring bor. Ferizbek, nima deb o'ylaysiz, biz jamiyatda hozirgi paytda bo'layotgan ayollarga nisbatan zo'ravonliklarda sababi, buni kelib chiqadigan ildizi yoki jamiyatda erkaklarda bu narsaga munosabat qanday bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Endi bu menimcha bizani jamiyatda eng dolzarb muammolardan bittasi, har safar alam bilan yozamiz shu haqida. Muammo kelib chiqqanda endi baribir bu ko'proq o'sha mentalitet bilan bog'liq muammo, yana u asrlar davomida shakllangan menimcha qon-qonimizga kirib ketgan narsalardan bittasi. Ikkinchisi bu o'sha jamiyatimizda holi mana bir qanday desam bo'ladi, holi ham ulg'aymayotganligi natijalaridan bittasi deyman, chunki dunyoni ulg'aygan jamiyatlarga qarasa, xohlagan rivojlangan davlatni qarang, ularda ayollar huquqlari hurmat qilingan, ayollar inson sifatida ko'riladigan jamiyatlardan nima qilamiz? Bizda ham endi har xil vaziyat bor, hammani bir xil bitta katakka tiqib yomon deyish ham noto'g'ri, yaxshi deyish ham, lekin yomon juda og'ir achinarli ahvollar ham bor. O'z navbatida yaxshi rivojlanib o'sib qiziga yoki ayoliga inson sifatida qarab, mana misol uchun O'zbekiston konstitutsiyasi qabul qilinganiga 30 yildan oshdi. Eng qizig'i konstitutsiyada 46-moddada ayollar bilan erkaklar huquq teng deb belgilanganiga 30 yil bo'lyapti. Bu davr davomida qanaqadir avlod almashinib shu narsaga munosabat o'zgarishi kerak edi bizda. Lekin ijtimoiy konservatizm kuchliligi uchun ham avloddan avlodga, otadan bolaga o'tib kelib bu narsalar hali beri bir to'liq bir o'zgargani yo'q deb o'ylayman-da. Chunki hozir qayga e'tibor bersangiz, qizlar tarbiyasida mutebo quloqso, shu aytganini qi, noto'g'ri bo'lsa ham uni nimasi, tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib yasha, o'sha yerda chidab deydigan gaplar ko'pda. Yo'q, nima, men xato deb o'ylayman bu narsani. Muammo shundaki, biz erkin bo'lmagan jamiyatda yashadik-ku. Bizda jamiyatda qaysi soha borki, bir erkin bo'lib ketganki, mana ayollar temasida yana yaxshi bo'lib ketsa edi. Hamma temalarda yopiq bo'lganmiz, hamma tema muhokama qilinmagan va undan tashqari afsuski, ma'naviyat asosiy milliy ideologiya darajasiga ko'tarilib, deyarli hamma o'sha ma'naviyat g'oyasi bilan nazorat qilishga harakat qilingan. Oxirgi mana hozir ayollar muammosi haqida gapirayotganimiz, buni dolzarb bo'layotgani, qaysidir holatda masalan chiqa olib butun jamoatchilik bu narsani muhokama qilayotgan, bu oxirgi yillardagi erkinlik natijasida. Bu narsalar doim bo'lgan, balki ko'proq bo'lgandir. Baribir jamiyatda qandaydir konservativ qatlami rol o'ynaydi deb o'ylayman men Ferizbek, chunki qarang-da mana Amerikada, Amerika Qo'shma Shtatlarida so'z erkinligi, erkinlik umuman dunyoda top darajada desak ham bo'ladi. Lekin o'sha yerda ham har xil konservativ guruhlar bor, baptistlar bor, puritanlar bor, abortga qarshi katta dvijeniyalar bo'lgan. O'zingiz bilasiz, mana eng qizig'i O'zbekistonda shuncha yopiq bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham abort muammosi hech qachon bunaqa muhokama qilinmagan. Bizda qonuniy shu narsa. Lekin Amerikada juda katta muammolarga sabab bo'lgan. U ham konservatorlar bilan so'zlarda o'rtasidagi muammo qarang nimada. Men yo'q, Amerika jamiyatini umuman tushunaman bu narsa nimadaligini. Men bilishim bo'yicha yana Polsha bilan Janubiy Amerikada ham bu juda masalan abort masalasi juda muhokama qilinadi. Muammo tomoni shundaki, qanaqa
qadar jamiyatda og'rig'i bo'lsa, ularda olib chiqib jamoatchilik muhokama qilib, bahslar bo'lib o'shani atrofida nisbatan mana o'rtada turgan aholining 70-80% o'rtada turadi odatda desak, ular o'shanga qarab, bahslarga qarab o'zining pozitsiyasini tanlab bilgan va asta-sekinlik bilan jamoatchilik bosimi bilan vaziyat yaxshilanib borganda. Lekin muammo tomoni biz hatto muhokama qilmaganmiz-da bu narsani olib chiqib. E'tibor bering, 4-5 yil oldin bugun hozir biz aksar muhokama qilayotgan narsa 4-5 yil oldin hech kim muhokama qilmasdi. Uydan chiqmasdi ham da, uydan chiqmasdi ham hatto o'shanga o'xshab ana men o'ylayman, tabiiy evolyutsion jarayonda biz jamiyatning evolyutsion jarayonida va qancha ko'p muhokama qilinsa, qancha jamoatchilik ko'p gapirsa, qancha muammo haqida ko'proq e'tibor qarasak, men shuncha ana muammo ekanligini tushunib, ich-ichimizdan his qilib boshlaymiz. Ko'proq ko'taraverish kerak. Masalan, achinarli narsalardan bittasi deb bilaman, bu ajrimlar muammosi. Yaqinda shu haqida ham post qilgandim. Tez-tez post qilaman. Qarang, ikkita inson baxtsizda bir-biri bilan yashashni xohlamaydi. Bir-biri bilan, lekin tam hokimiyat, sud, mahalla majbur qiladi uni birga yashadi. Bo'ldi, qarorga kelib bo'ldi. Yo'ni Mirshakar Fazlov o'zini stand-upida bir prikol qilgandi. Ayolini uravergandan keyin ayoli sudga keladi, ajrashaman deb. Sud qaror chiqaradi, yana 6 oy birga yashab ko'ringlar deb. Bu erga bonusda ayolini yana urush uchun Samanga qarshi ketdingmi debdi. Xuddi o'shanga o'xshab muammolar bor, bular haqida ko'proq gapirish, ko'proq tahlil qilish kerak, chunki ayollar huquqiga nisbatan paradigma o'zgarmasa umumiy jamiyat hech bo'lmasa jamiyatni 30%da ilg'or qatlamida paradigma o'zgarmasa bu muammoligicha qolaveradi va buni bitta qaror yoki qonun bilan yechib bo'lmaydi-da. Baribir umumiy jamiyatni o'zini paradigmasi o'zgarishi kerak bu narsaga nisbatan. Buni o'zgartirish juda ham oson emas. Bu muammo anchalik chuqur. Biz o'ylaganimizda shaxsan men o'zim ayollari jinsiy вообще o'zi jinsiy ayirmachilikka eng qarshi bo'lgan odamlardan bittasiman. Lekin shunaqa vaziyat bo'ladiki, misol uchun aytaman, hamma ayollardan uzr so'ragan holda ba'zi payt o'zimda shunaqa bo'ladi. Qanaqadir ishni masalan ayol kishi ijrochi bo'lib qolgan bo'lsa, xayolimda nechidir millisekundda shunaqa fikr paydo bo'ladiki, uni professionalligiga shubha qilaman-da. Millisekund. Menki u narsani haydab yuboraman, boshqa narsa qilib aytmoqchi bo'lganim, biz o'zimiz o'sha narsaga qarshilik qilayotgan bo'lsak ham, qanaqadir genni uruvindami, shunchalik darajada chuqur kirib borganki bu narsa. Menimcha genni uruvinda emas, bu shunchalik. Yo'q, endi majoziy ma'noda aytayapmanki, shunaqa bir anu bo'lib qolganki, hatto biz hozir bor kuchimiz bilan hammamiz harakat qilsak ham, baribir bir ikkita avloddan keyingina biz buni mevasini ko'rishimiz mumkin. Ong ostigacha singib borgan demoqchi. Ha, ong ostigacha kirib borgan. Ustamga qo'shilaman, misol uchun men o'zim ham qiz farzand ko'rgunimcha lyuti konservator bo'lganman-da. To'g'risi men bu narsani hammamiz konservator bo'lganmiz. Hammamiz konservativ jamiyatdan chiqqanmiz-da. Men o'zim qiz farzandlarim ko'rib, qiz farzandlarim o'sishini ko'rgunimcha hamma narsada erkak kishi to'g'ri, erkak kishini aytgan bo'lish kerak, ayol kishini aqli kalta, chunki u nima qilmaydi degan haliga jabr yomon pozitsiyaga tushmagan bo'lsam ham tipa okolo shuni atrofida yurgan odam bo'lganman. Keyinchalik farzandlarim tug'ilib, qizlarimni o'qishini, boshqasini ko'rib, ularga berayotgan nimalarini ko'rib, keyin o'ylab yetdimki, yo'q, bu jamiyatda agar biz hozir harakat qilmasak, erkaklarni o'zi harakat qilmasa, ayollarni huquqini himoya qilish bu erkaklarni ishi deb o'ylayman-da men. Erkaklar o'zi himoya qilmasa, ertaga qizlarimiz boshiga, yaqinlarimiz boshiga tushishi mumkin-da. Meni eng nima qilgan narsa, xursand qilgan narsa, hayron qoldim va qoyil qoldim. Yaqinda esinglarda bo'lsa, Eronda nimalar bo'lib o'tdi, ayollarni huquqlarini himoya qilish bo'yicha. Shunda Eron terma jamoasining a'zosi futbolchi Sardor Azmun chiqib, men bizga dedi, hozir shu narsa bo'yicha gapirishga ruxsat yo'q tepadan. Lekin Eron ayolini sochidan to'kilgan bitta tolaga ham arzimaydi bu narsa. Men sizlarni qo'llab-quvvatlayman deb chiqdi. Kecha UFC'da Darius degan Eron o'zi kelib chiqishi Eronlik jangchi jangida yutgandan keyin u ham chiqib o'zini millatini, ayollarini nima qilyapti. Bizda ko'p kuzataman, erkaklarni o'zi naburud ayollarni qanaqadir muammosini olib chiqsa, sen o'zing aybdorsan, mana qilmagan endi mana qilardi deb turib, hali victim blamingga o'tib ketishadi yoki ayollarni hamma narsada aybdor qilishadi. Biz erkaklar jamiyatida ayollarni huquqlarini himoya qilishga harakat bormi, nima deb o'ylaysizlar? Endi bu ham nima kimligiga bog'liq, umumiylashtirib bo'lmaydi, lekin aksar o'qigan ziyoli qatlam
dünya qarashi ochiq bo'lgan tolerant qatlam bu muammoni tushunib, ko'tarib, bugun qanaqadir ma'lum bir ma'noda erkinlik qarab turibdi, lekin konservator qatlam aksincha kontrolni kuchaytirib, ularni nazdida ayol kishini jamiyatni baxtli qilish deyiladi, ayollar ustidan to'liq kontrolda konservativ qatlam nimasi nazdida. O'shanga o'xshab baribir umumlashtiradigan bo'lsa, baribir nisbatan konservativ qatlam ko'p O'zbekistonda, bu 100%. Aksar erkaklar deylik, men foiz hisobidan qanaqadir aytish huquqim emas, statistika yo'q. Baribir ayol kishi past bo'lish kerak, ayol kishi uyda o'tirish kerak, tam ayol kishini kontrol qilish kerak deb o'ylashadi. Lekin menimcha, men o'zim kuzatganim, men atrofimda ko'pchilikda paradigma o'zgardi oxirgi yillarda. Masalan, qizini o'qitishimi kerak deb uylaydigan otalarni ko'rdim. Masalan, 4-5 yil oldim, men bilan o'tirib birga bir sport qilgan odamlar bugun qizini xususiy maktabga berib, o'g'li bilan bir xil sharoit yaratib, chunki ular ham mana o'sha muhokama bo'layotganini ko'rdi. Qizini o'qitmaslik oqibati nima bo'lishini, qiziga ta'lim bermaslik oqibati nima bo'lishini. Va bu davom etaverish kerak deb o'ylayman. Yaxshilik tomonga o'sha ko'proq shu muammolar ko'tarilib. O'zi bittaman ko'pincha ularga aytadigan argumentim shu bo'ladi. Farasqi deyman, masalan deyman, sen qizingni deyman, o'qitmading, shunchaki uyga o'tirib, uydan chiqmagan qilib tarbiya qilding. Ertaga turmushga chiqdi deyman, hech kim kafolat bermaydi. Ahmoqni qo'yilaga tushib qolib, qizing 5 yil 10 yildan keyin ajrashib nima bo'lib qolmasligi, ikki to'shta farzand bilan qolib ketmasligi. Seni ham bog'lab bermagan xudo qizingga. Xuddi shunaqa. Kim kafolat beradi o qiz ertaga ikki to'shta farzand bilan erkin yashab ketib bilishiga, o'sha ikki to'shta farzandni moliyaviy tomonidan ta'minlabdi. Lekin sen qizingni o'qitsang, qo'liga bitta kasbi bo'lsa, diplomi bo'lsa, chiqib bir joyda ishlab bo'lsa ham 3 million, 4 million, 5 million halol pulini topib, oilasini qiynalib bo'lsa ham boqib biladi ertaga degan narsani aytganimdan keyin biroz o'ylab qolishadi odatda. Agar o'zing oilangni to'liq ta'minlashga quvvating yetgan taqdirda ham ayoling o'qigan bo'lsa, farzandlaringni dars qilishiga, boshqasiga yordam berib, ularni ham miyasi yaxshi rivojlanishiga yordam beradi. Ishlamasa ham, u bir ishlab pul topib kelmasa ham, oilada hamma narsani o'zing ta'minlab qo'ygan bo'lsang ham, hech bo'lmasa o'sha farzandlaringni o'qishiga yordam beradi. Xuddi shunaqa. Bizda jamiyatimizda, hatto liberal qatlamda ham baribir tushuncha borki, farzand tarbiyasi ayol kishining ishi degan. Men bilaman-ku, aksar otalar bir kunda o'tirib 20 ming farzandi bilan gaplasha olmaydi, o'ynay olmaydi. Hatto baribir ayol kishini qanchalik kuchliligi, u ishi tengligi boshqasidan tashqari o'sha jamiyat kuchli bo'lishiga ham nima, chunki baribir xohlasak xohlamasak o'sha ayollarimiz farzandlar bilan shug'ullanadi ertaga, ularni farzandimizni ayollar tarbiyalaydi ertaga. O'sha uchun ham bu faqat uyga o'tirib turish demasdan emas, umuman ayollarni kuchli bo'lishi jamiyat rivoji uchun muhim. Keyin boshqa narsa, bu iqtisodiy to'liq iqtisodiy tomondan kelsak, mamlakatda har bitta fuqarosi bu uni masalan tug'ilganidan boshlab ishchi kuchigacha aylanish jarayonida mamlakat investitsiya qiladi byudjetdan. Uni ta'limi bor, meditsinasi bor, foydalanadigan infrastrukturasi bor, boshqasi bor. Bu mamlakat investitsiyasida. Ana endi ertaga mamlakatni teng yarmi qiymat yaratmasligi, bu iqtisodiy tarafdan bu minus. Mamlakatni yarmi ishlab qiymat yaratib, yarmi umuman qiymat yaratmasligi iqtisodiy tomondan shunchaki investitsiyani avvalga tushishi. To'liq iqtisodiy tarafdan qaragan taqdirda ham baribir o'sha ayollar ham jamiyat faol qismi bo'lib turib qiymat yaratishi bu muhim narsa. Chisti biznesmen sifatida hozir ko'rdi bratim. Endi Rustam aka, siz misol uchun olimsiz, olim odamsiz fizika bo'yicha. Bitta narsani aytmoqchiman. Hozir aytib o'tdingiz-ku, qizlar agar kimdir qiz ayol kishini ответственный qilib qo'ysa bir sekundga o'tadi miyamda deb. Men o'zim ham oldin o'ylardimki, ayollar bilan erkaklarni intellekti teng emas deb o'ylardim-da. Erkaklarni intellekti ayollardan ko'ra balandroq deb o'ylardim. Lekin bu argumentimni isbotlash uchun hattoki shaxmat bo'yicha turnirlarda ham ayollar bilan erkaklar alohida o'ynaydi derdim. Endi og'ir atletikada yoki yengil atletikada samassa bo'y erkaklar jismonan baquvvat, hattoki aql jangida ham ayollar bilan erkaklar bilan o'ynaydi degan argument olib yurardim men oldin o'zim o'sha konservativ qarashlarga ega bo'lgan paytimda. Lekin biz o'zimiz tarjima qilgan o'sha Isaacsonni innovatorlar asari bor-u, shuni o'qidim-u, chista ilmiy faktlar bilan keltirib qo'ygan, shundan keyin dunyoqarashim o'zgardi. Chunki deyapti, ayollarga e'tibor qaratilmagan deyapti. Rostdan ham o'sha ayollarga erkaklargachalik yetarlicha e'tibor qaratilmaganligi uchun ham ular ortda qolib ketgan. Birinchi programmist Ada Lovelace haqida o'qib, men xayolim вообще g'alati bo'lib ketdim. Ayol kishi eng dunyodagi birinchi programmist, aytishning ayol kishi Ada Lovelace bo'lgan ekan va Isaacson kitobida keltiryaptiki, biz deyapti, kompyuter sotib olsak uni o'g'limizni xonasiga qo'yamiz deyapti.
qizinga kompyuter sotib olib, mana qizim senga kompyuter deb turib, o'g'lingga boshqa narsa emasda, agar uyingda qiz bola bilan o'g'il bola bo'lsa, o'g'ilga ko'proq e'tibor qaratasan. Mana qizim senga, mana o'g'lim kompyuter seni xonangda turadi, ukang ham o'ynab turadi deydi, u kasan kirgizmaydi. Qarochi, shunaqa kompleks narsalar to'planib, oxirida haqiqatdan ham erkaklar shu narsada ham oldinga chiqib ketishiga sabab bo'lgan ekan. Bu ilmiy kelayotgan narsalar. Natijada bu. Natija, ha. Da, to'g'ri. Nima deb o'ylaysiz endi shu narsani balansga keltirish uchun har xil kvotalar qilyapmiz. Mana misol uchun ayollarni o'qishlarini magistraturalarda o'qishiga davlat hozir tekin nima qilib beryapti? Magistraturaga kirganlarga shu narsalar kerakmi nima deb o'ylaysiz? Ko'pchilik yigitlar xafa bo'lyapti, men to'g'risi hayronman o'sha yigit. O'zi buni birinchi narsa boya Feruzaga gapirdilar, o'shandan boshlash kerak. Ya'ni oilani ichidagi kelishuvni boshqatdan ko'rib chiqish kerakdi. Bizda standart kelishuv bor, ya'ni ayol kishi uyda o'tiradi, ovqat pishiradi, uyga yig'ishtiradi, tam qozon-tovoq yuvadi, undan tashqari kirlarni yuvadi, bolaga qaraydi, bolani ishtonini almashtiradi. A erkak kishi pul topib keladi, o'sha ro'zg'or qiladi. Ya'ni bu shunaqa kelishuv asosida bizani oilalar qurilgan. Bu standart kelishuv, bu standart kelishuv shunchalik shablonli bo'lib ketganki, eng oson shuni qabul qilib qo'ya qolish. Ya'ni boshqacha nostandart kelishuvlar bilan juda ham kam oilalar ish ko'rishadi. Aynan mana shu narsadan boshlash kerak. Ya'ni kelishuvni, oilani kelishuvini boshqatdan ko'rib chiqish kerak. Chunki zamon o'zgaryapti, texnologiyalar bor. Hozir masalan ayol kishi aytaylik, oldingidagi masalan mehnat qanaqadir hajmini qaraydigan bo'lsak, ancha kamaytirsa bo'ladi texnologiyalar bilan. O'sha kirgi uchdan tortib boshqa narsagacha, ya'ni ayol kishini o'ziga shunaqangi sharoit bo'lishi kerakki, oilada, ya'ni bu boshqa kelishuvga o'tayotgan paytda o'zini usta ishlashiga ham, rivojlanishiga ham, undan tashqari oilaga bo'ladigan fiklat deymiz-a, o'shani umuman boshqa darajada olib chiqish kerak. O'shandan keyingina biz o'sha kvotalar ishlab boshlaydi deb o'ylayman. Kvotalarga men qo'shilaman, chunki mana o'zingizlar ko'ryapsizlar, bugungi kunda o'sha irqchilik yoki o'sha jinsiy ozchilikka nisbatan o'sha dunyoda bo'layotgan siyosat, buni o'sha korreliruvchi diskriminatsiya deydi, ya'ni bitta ma'lum bitta qatlamni uzoq yillar davomida huquqlari cheklangan bo'lsa, ularni huquqini juda ham past darajada ko'rib, ularni o'sha psixologik o'zidan past yoki o'zini namoyon qila olmaydigan, samovirajeniya qila olmaydigan darajagacha chiqargan bo'lsa, ularga qolganlarga nisbatan ko'proq erkinlik berilgan holda ulari o'ziga bo'lgan ishonchi yoki nima edi, o'sha jamiyatga kirib borishga qanaqadir yengilliklar yaratib berilyapti. Integratsiyasi osonlashtirish uchun yengillik yaratib berilyapti. Bu korreliruvchi diskriminatsiya kerak deb o'ylayman, chunki imkoniyatlar uzoq yillar davomida butun dunyoda, bu bizda emas, butun dunyoda teng bo'lmagan. Yaxshi savol berdingiz intellekt masalasida. To'g'risi, buni bu dunyo miqyosida qarasak ham 100 yil oldin ayollarga Yevropada ilm-fan bilan shug'ullanish taqiqlangan, qonunan taqiqlangan-da. Qonunan taqiqlangan, hatto siz ming geniy bo'lsangiz ham ilm-fan qilib anu qila olmaysiz, shug'ullana olmaysiz. Mana paleontologiyani asoschisi Mary Anning bitta katta bir fanni yo'nalishini yaratib turibdi-da, lekin o'sha qirollik fanlar akademiyasida maqola chiqara olmaydi. Ayol kishi bo'lgani uchun-da. Bu butun dunyoda bo'lgan narsa. Butun dunyoda bugungi kunda masalan ayollar Nobel mukofotini oladigan darajagacha qanaqa yetib keldi deydigan bo'lsak, ularda kuchli feministik harakatlar bo'lgan. O'zbekistonga hozir ayni damda davlat yordamidan tashqari juda ham kuchli, qattiq feministik harakat kerak. Bu jamiyatga yoqadimi, yoqmaydimi, konservatorlarning fikriga tupurgan holda, prosta tupurgan holda jamiyatda nima bo'lishidan qat'iy nazar, ayollarni o'zi bitta katta harakat ostida o'sha birlashish kerak. Balki qanaqadir joylarda shu etapda qanaqadir radikal harakatlar ham kerakdir. Masalan, evolyutsion o'tamiz desak, chunki bizani evolyutsiyamiz juda uzoqqa cho'zilib ketdi. Iqtisodiy rivojlanishimiz ham unga yo'l qo'ymaydi evolyutsion tushishga. Evolyutsiyon o'tamiz desak, mana o'sha jadidlarni davridan biri biz evolyutsiyon o'tib kelyapmiz. Bizaga mas ekan bu narsa, ba'zi bir narsalar, og'riqli narsalarga qanaqadir shokli terapiya orqali baribir kelish kerakdir. O'shanga ayni damda hozir oilaviy kelishuv, oilani ichidagi kelishuv qayta ko'rib chiqish kerak. Ayollarni kuchli feministik harakati kerak va uni jamiyatdagi erkaklar ham buni qo'llab-quvvatlash kerak. Bundan tashqari, hozir ayni damda davlat qilib turgan o'sha siyosati to'g'ri deb o'ylayman. Ya'ni magistraturada siz o'zingiz mana o'sha kompyuter misolida aytdingiz. Agar oilada ikkita odam kontraktda o'qisa, ota-onani masalan imkoniyati
bu narsa ikkita odamni kontraktni to'lashiga yetmasa, albatta o'g'il bolani kontraktni to'laydi. Agar men o'zimni hayotim shunaqa bo'lgan, Men o'zim chet davlatda o'qiganligim uchun meni o'qitishi kontraktim to'lab boshqa ikkita sinim o'qiy olmay qolgan. O'sha bizning oilamizda o'g'il bolaga nima qaratilgan uchun bu ertaga baribir qo'llaydi, hammasini boshqa qiladi deb. Endi to'g'ri, o'sha paytda noto'g'ri bo'lgan bu narsa, lekin keyin hozir o'qishlar boshqa qilib, singillarimni, reallikda singillarimni o'zim o'qitdim. Chunki fikrim o'zgari, o'sha shu nimaga kelib, ayollarni ham o'qitish kerak degan narsani nima qilgandan keyin ikkala singlimni ham o'zim o'qitdim. Lekin o'sha paytda haqiqatan o'g'il bola o'qisin deyilgan narsa meni o'zim boshimda bo'lgan. Hozir ham shunaqa narsa davom etyapti. Demak, davlat masalan qizlarni kontraktini to'lab beradigan bo'lsa, o'sha magistratura haqida gap ketyapti. Bu juda ham zo'r narsa. Bu juda ham mana shu ijtimoiy tenglikni kakras to'g'irlash uchun qilinayotgan siyosatni bo'ldi. Endi bu hozir bitta fikr aytdingiz, radikal o'zgarishlar bu qiyin, chunki anovi biz butun dunyoda ham mana oilani o'zgartirish, umumiy jamiyatni, mentalitetini o'zgartiradigan narsada bu og'riqli, qiyin kechadigan jarayon, hech qachon bu radikal o'zgarishlar bilan baribir 5 yil, 10 yilda yechib bo'lmaydigan muammoda, baribir sekin davom etadi, tabiiy qarash kerak, sekin davom etishiga. Boshqa muammo bu faqat ayollar huquqi masalasida emas, umuman nima uchun eski modellardan chiqib ketish qiyin, chunki yangi model erkinlik, doim mas'uliyat yuklaydi. Sizda tanlov imkoni bor. Ota boboyiz butun avlod yashab kelgan hayot tarzi chizib qo'yilgan. Siz qanaqa yashashingiz kerak, qachon uylanishingiz kerak, qachon nima qilishingiz kerak. Bilasiz, bo'l o'sha narsaga tushasiz, hech kim sizni muhokama qilmaydi, chunki siz jamiyat chizib bergan chiziq bilan yurdingiz-da. Ana endi ikkinchi model chiqib keladi-yu, siz unda mas'uliyatni o'zingizni bo'yningizga olish kerak. Ya'ni jamiyatni bosimi bor o'rtada. Chunki siz boshqa yo'llar yurganingizda jamiyat ham yoqtirmaydi. Nima uchun masalan o'sha kecha nimani Genri Fordning kitobidagi narsani ham post qildimmi? Qadimchilar nima uchun qadimchilar qadimchilikni yaxshi deb bilishadi? Chunki ular biladi, o'sha modelni ular yaxshiroq bilishadi. O'sha modelda ular o'zini yaxshi his qilishadi, chunki o'sha nima, har qanaqa erkinlik mas'uliyat yuklaydi. O'z mana oilani o'sha umumiy paradigmasini o'zgartirish ham bu oilaga mas'uliyat yuklaydi, chunki qanaqa bo'lar natija ma'lum emas, o'zi uchun o'zi qaror qilish kerak, o'zi ko'tarish kerak. Muammo mana shunda boradi va bu ayollar huquqidan tashqari jamiyatda aksar hayot tarzini muammolari bo'lib taqalaveradi. Shu eski anovi tizimda yashashni ma'qul ko'rish jamiyat. Yana bitta teoriya bor. Misol uchun o'sha 3-chi dunyo davlatlaridagi shunaqa ijtimoiy muammolar hal qilinishini yagona richagi iqtisodiy rivojlanish degan narsa bor. Ya'ni bu ham anovida paradoks, iqtisodiyot ijtimoiy erkinliksiz rivojlanmaydi, ijtimoiy erkinlik iqtisodiy rivojlanishsiz kelmaydi. O'sha uchun parallel ketish kerak deymi? Bitta narsa yana e'tibor berdim. Aksar o'zini bilgan yo'ldan yurayotganlar, o'z ko'rsangiz, katta shaharlarda muloqot doirasi keng bo'lmagan oilalar yoki muloqot doirasi keng bo'lmagan odamlarda, ya'ni ular masalan qishloqdagida yoki bo'lmasa eski mahalladagida jiddiy bog'lanib tashalmagan ijtimoiy iplar mustahkam emasdi. Masalan, bu qilgan xatolarga yoki bu qiladigan ishlarni ko'p muhokama qilmaydi. Atrofda masalan kvartirada yashaydi, o'zi bilan o'zi yashaydi. Atrofda muloqot doirasi ham o'ziga o'xshagan odamlarni topib muloqot qiladi. Lekin eski mahallada yoki qishloqda bu butun jamiyat aralashib ketgan, hammani hayoti muhokama effekti bor shaharda. Xuddi shunaqa. O'shanga o'xshab biroz qiyinroq jarayon. Bu asta-sekinlik bilan umumiy jamiyat ongi yuksalishi kerak bo'ladi. Jamiyat ongi yuksalishi uchun jamiyatda bo'lganmizda, biz uzoq davr yopiq jamiyatda bo'lganmiz. Ixtiyoriy yopiq jamiyatni qarang, ular juda ham bir yangilikdagi qarshilik qiladigan. Masalan, ixtiyoriy qabilalarni borib qarang. Qanaqa bir yangilikki, siz o'shani hayoti, o'sha qabilani hayotini yaxshilab yorish uchun ideal formulani bering. Ideal formulani berib misollar bilan ko'rsating. O'shalar qabul qilmaydi. Ularga lucha nayzasini olib yana anu kiykovlagan yugurib ketish osonroq masalan. Lekin bu narsa bir tomondan qaraganda sama senzuraga kiradi-da. Jamiyat o'zini o'zi senzura qilyapti. Uni ustida misol uchun hukumat yoki birorta kuchlar tartizim ijtimoiy hayotni nima qilib bermaydi-yu. Yoki endi diktator kakras mana shu jamiyatni o'zida, jamiyatni o'zini anu ko'zgusi diktator. Diktatori jamiyat yaratadi. Mana shu jamiyatsiz diktator bo'lishi mumkin emas. Biz bitta odamni aybdor qilib, o'sha inson mana shu jamiyatni to'g'ri u qarshilik qilishi mumkin, qanaqadir instrumentlardan ham shu jamiyat foydalanishiga qarshilik qilishi mumkin, lekin jamiyatni o'zi mana shu dunyo qarashda bo'ladigan bo'lsagina o'sha diktator yaraladi. O'shaning uchun jamiyatdan birinchi navbatda nima edi, o'zgarish talab qilish kerak. Bizda yana juda ham ko'p insonlar, ayniqsa erkaklar feminizm aslida nimaligini tushunmaydi, gender tengligi aslida nimaligini tushunmaydi. Ularga
o'sha buni tushunmaydigan odamlar tomonidan tushuntirilgan tushunchalar bilan yashashadi. O'zi tushunmaydi, lekin o'sha narsani tushuntirib bergan odamlarni nimasi bilan yashashadi-da, bu narsani ayollar hukmronligi matriarxat deb o'ylaydi, qo'pol qilib aytgan. Bizda soxta avtoritetlarga qattiqroq baqirib gapiradigan avtoritetlarga ehtiyoj ko'proq va o'sha konservativ qanaqadir modelni asos qilib gapiradiganlarga ehtiyoj ko'proq. Siz feminizmni aytdingiz, boshqa narsa, ko'pchilik yo'l harakat qoidalari nimaligini tushunmaydi, ko'pchilik konstitutsiya nimaligini tushunmaydi, ko'pchilik juda ko'p narsalarni tushunmaydi. Buni masalan banalni qilib biza hozir bir nimaydi universal narsa yechim sifatida biza ta'lim deyishimiz mumkin, boshqa narsa deyishimiz mumkin, lekin bu yechim emas. Yechimligi manimcha mana aleqaxor ko'pchilik ko'p hazillashib yetadi ku, 1 million odam просто O'zbekistondan shundoq haydab yuborish kerakda boshqa joyga, 1 million boshqa joydan bu yoqqa bizani jamiyatni ichiga olib kelish kerak aytadiku. Man shunaqa deb fikrlayman, bu yopiq jamiyat, yopiq joyda masalan bizani o'zbeklarni mobilnostini qarasangiz, maksimalni Buxorodan Samarqandgacha, Toshkentgacha juda bo'lmasa vodiyni aylanib kelishdi. Ya'ni o'sha modellarni biz qayta bir boshqa rakursdan ko'rib kelamiz. Bunaqa bo'lish kerak emas. Jamiyat juda ham mobilni bo'lish kerak edi. Mobilni bo'lgan jamiyatda dunyo qarashda o'zgarib turadi. O'sha juda ham katta universitetlarda shunaqa narsa borki, uzoq payt bir joyda hatto ishlagani qo'yishmaydi. Ya'ni qanaqadir payt siz boshqa joyda borib ishlab kelishingiz kerak edi, chunki bitta qoyalarga o'ralashib qolishga yo'l qo'ymaydi. Siz doimiy ravishda boshqa joyga, dunyo qarashi boshqa joyi bir modelini ko'rib, o'shanini siz o'sha сравнительный анализ deydi, ya'ni solishtirma, qiyosiy analiz qilishingiz kerak. Doimiy ravishda mana shu qiyosiy jarayonlar bo'lib turish kerakda. Siz nimagadir qiyoslab turishingiz kerak. O'sha narsa o'zbeklarda deyarli nolga yaqinlashtirilgan, chunki o'zbeklar qanaqadir ishga deb pul yig'adigan bo'lsa, bu mashina olish, uy qurish va bolasini uylantirish. Hech kim sayohatga deb, masalan, hech kim demayman, juda ham o'sha ilg'or qatlamni doimiy ravishda bu ishni qiladi, lekin sayohatga deb pul yig'adigan oilalar juda ham kam. Masalan, qaysidir joyga boramiz, qanaqadir bir tarixiy obidan ko'ramiz, shu yerda yashaydigan odamlar bilan tanishamiz deydigan kam. Yevropa xalqlarida bor, ular masalan, yevropaliklarni uni Feruza aka yaxshi biladilar. Men nemislar uchun gapira olsam, Feruza aka o'sha Fransiyada yashaganlar, ularda rejalashtiriladi. Rejalashtirilganda ham juda ham kontrastni yo'nalishlar rejalashtiradi. Masalan, janubiy sharqiy Osiyoga borgan bo'lsa, keyin markaziy Osiyoga keladi yoki janubiy Amerikaga boradi. O'shanaqa 1 yil davomida otpusk ta'til rejalashtiriladi. Ya'ni ular doimiy har xil modellar bilan tanish, modellari plus minus bilan qiyoslash uchun salohiyati uje shakllanib bo'lgan. O'zbeklarda o'zbek jamiyati shunaqa mobilligi bo'lmasa, biz o'sha bir xil modelni turli xil rakursdan ko'rib yuraveramizda va bitta ideal narsa ekan deb o'ylab qolaveramiz. Shaxsan ko'rgan odamlardan bittasi qimmat o'sha ko'p pul sarflab to'y qilgan, 500 ta odam chaqirib, katta to'yxonada to'y qilib, obro' olish nimasi bo'lsa kerakdir qilgan. O'g'lini 300 ming so'mga ingliz tiliga kursga berishdi qimmat deb. Yo, bo'lib turadi, lekin Rustam aka aytgan narsa bu ko'proq menimcha eski siyosati natijasi deb o'ylayman. Chunki birinchisi Sovet ittifoqidan chiqib, ozgina ochilishdan keyin yana qaytadan yopilib, yana 25 yil ketgan proses va xalqaro davlatlardan maksimal yomon imij yaratilganda bizda. Va boshqa tomoni bilasizlar, hozir xudoga shukr yo'q bo'lib ketdi aver muammosi. Ya'ni maksimal to'siq yaratilgan, fuqarolarni chiqib harakat qilishiga 2 yilga bir aver yangilagan. Yo'q bo'lmasa masalan o'sha ayollar muammosiga qaysa 30 yoshgacha bo'lgan ayol qo'pol bo'lsa ham borib aver olish uchun fohisha emasligini isbot qilish kerak bo'lganda. Otangdan spravka olib kel, mahalladan spravka olib kel, suhbatga kirib chiq, o'qi. Va o'sha mobilnost maksimal qisilgan bo'lganda shundoq ham. Ana endi hozir masalan o'zi qarayman, Turkiyadagi adashmasam 1 haftaga 20 ta o'tishda reys bo'lib ketib qoldi. Hozir mana sayohatga yosh pakalini 30 dan past pakalinida qiziqish juda katta, sayohatga chiqib o'sha qiladigan. Bu o'sha mana ma'lum bir ma'noda siyosiy erkinlik berib, bugun natijasi. Lekin masalan, eski tarafda olib qancha yil davomida siyosat mobillikda qisishga ishlagani, endi o'rtada qanaqadir davr paydo bo'lgani, birdan paydo bo'lmaydi. Bu ham evolyutsion jarayon va asta-sekinlik bilan davom etadi. O'shaning uchun mana bir o'zingiz bilasiz, biz internetda nimadir yozsak, heyterlar paydo bo'lishadi. Yozilgan mana hozir kommentlarda ham bor. Kommentlarni tagida bir nima deb so'kib tashlashadi. Men bir qaraymanda juda ham og'ir haqorat qilganlarni bundoq qarasam, agar aytaylik, yaqinda bittasi bo'ldi, Yaponiyaga o'qishga ketgan ekanda, indamadim unga, chunki men unga javob bermadim, boshqa narsa bo'lmadi, uni o'z holiga qo'yib qo'yish kerak. Mana praktikamda shunaqa narsa bo'lgan, Yevropaga o'qishga ketish bo'tgan paytida o'sha Yevropaga endi borganlar
Menga eng yomon narsalarni yozib yurganlar hozir umuman boshqa odamlarda, umuman boshqacha, masalan, sizni ham fikringizga aylangan ular uje. O'shaning uchun qo'yib berish kerak. Borsin, ko'rsin, bari bir kunmas bir kun o'zlari shu xulosaga keladi. O'sha yerda yashaydi, ko'radi. U o'tga nafrat bilan qarasa ham juda ko'p narsaga bari bir nimadir ong ostiga kiradi-da. Bu yerga qaytib kelgandan keyin O'zbekistonga o'sha jamiyatdagi oldin sezmagan yomon narsalari uje ko'ziga yomon ko'rinib boshlaydi. O'shandagina ular sal o'ylab ko'rish mumkin. Uni lekin asosi bor-da, asosi borligi mana o'zimizda ham ichimizdan o'tgan narsa. Rivojlangan davlatga borgan odam muammo nimada bo'ladi? Asta-sekinlik bilan qarasa, o'zini hech kimligini tushunib yetadi birinchi navbatda. O'zini mamlakatida kimdir bo'lgan, o'zini yashash tarzini to'g'ri deb bilgan, nariyoqqa bordi. U yoqda butunlay boshqa hayot tarzi va san hayot tarzining bir tiyindan mundoq olib qarasan. Bu narsa oddiy maktabdan institutga o'tganda ham bilinadi. Yo'q, institutga o'tganda bari ma'lum bir ma'noda ana jamiyatchi degan modulning ichida bizda qo'yavi tarafdan. U yoqda boradi-yu, masalan, kimdir keldi, "Sen O'zbeksan, xo'p, nima? Sen SSRdansan, xo'p, nima? Sen musulmonsan, xo'p, nima?" tushunib tursin-mi? Ya'ni ularning o'zini yashash tarzi bor va ideallar butunlay boshqa. Aksincha bu qanaqadir bu o'zida kemtiklik sezadi-yu, undan keyin o'zlik qidirib boshlaydi. O'zlikni u dindan qidirishi mumkin. Mana bizda Sovet ittifoqida bo'ladigan ko'p narsa rus propagandasi ta'siri yaqib tushib qolib, Sovet ittifoqidan chiqqanlar SSRdan yo kommunizmdan qidirib boshlaydi o'zlikni. Katta shu to'g'ri model va bu o'tish jarayoni bo'ladi. O'rtada 1 yil, 2 yil kimdir dindan qidiradi, kimdir kommunizmdan boshqadan qidiradi-yu, keyin asta-sekinlik bilan yaqinlashish boshlanadi. Lekin baribir anovda bir tomonini tushunish kerak. Bu yoshlarda yaxshi, yoshlar o'tib ketadi, Rustam aka aytgandek. Mana qarilarda yomonda, masalan, kecha men o'qib qoldim, Sovet aktyorlari Amerikada borgandan keyin qanaqa qiynalgan. Ular masalan Sovet dan qo'shdi Amerikaga ketdi, bo'li baxtli deb o'ylagan bizayu, bo'li qutulib qoldi. Yo'q, ular masalan Sovetdan erkinlik bo'lmagani uchun qochishgan, Sovet ittifoqidan ijod erkinligi bo'lmagani uchun, tam KGB tahdid qilgani uchun, lekin nari yoqqa borman, ular baxtsiz bo'lgan, chunki borganda ular hech kim bo'lmagan. Saveli Kramerov misol uchun, bir nechtasini Gentleman udachidagi xuddi shunaqa. I ularni hech kim sifatida na kinoga olishgan, na boshqa qilishgan, bu yoqda yulduz bo'lib yurgan odam nari yoqda borib, pizza tashigan, yo ofitsiantlik qilgan, boshqa qilgan va qari avlod moslashib o'tib keta olmagan u narsada. Yosh avlod mayli moslashadi, o'tib ketadi. Xuddi o'shanga o'xshab, bu o'sha madaniyatlar to'qnashuvi desa ham bo'ladi-da o'zaro. Bizda o'zi gipkist yo'q bizani jamiyatda. Ixtiyoriy sohani qarang, gip kiyamas. Bu ilm fan bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Qanaqadir baribir ana flexibility deydiki, ko'p ishlatishadi chet elda shu narsani, bizda o'sha narsa yo'qda. Endi g'oyaviy monopoliya bo'lgandan keyin bu qolaveradi. G'oyaviy monopoliya bo'lmasdan g'oyaviy maydon ham inklyuziv bo'lishi kerak-da. Ana to'qnashuv. Lekin bu narsalarni baribir o'sha hukumat tepasida o'tirgan odamlar xohlamasa bo'lmaydi menimcha. Endi hukumat tepasida o'tirganlarga bitta narsani xalqning ayblagan bilan mentalitet degan bilan baribir unga qanaqadir sharoitlar yaratish kerak. Hukumat tepasidagilarga bitta masala maslahat berish kerak bo'lsa, konservatorlar bilan juda yaqinlashish, xalqdan o'sha xalqni izolyatsiya qilish, uni saviyasini oshirmaslikka qo'yib berish bu juda ham xavfli narsa. To'g'ri, ularni boshqarish oson, konservatorni boshqarish oson ularga, chunki populistik gaplar juda yoqadi. Ularga yoqadigan narsani masalan yangitdan o'ylab topish kerak emas. Oddiy shablonli gaplar bilan ham ularni ko'nglini olsa bo'ladi. Ularni boshqarish juda ham oson. Nimaydi? Saviyasi past bo'lgan aholini boshqarish oson, lekin bu olov bilan o'ynash deyapti. Bir kun emas, bir kun ular ko'tarilsa ular bilan kelisha olmaysiz. Hech narsa qilib kelisha olmaysiz. Va ularni o'rniga keladiganlar o'sha men ko'p bitta asarni eslayman, Akulka Surgratskiylarni Trudno bo'lgan. O'sha yerda posle serih придёт чёрное deydi. Bunaqa serih vlastdan keyin obязательно qanaqadir bir radikal anaqalarga ega bo'lgan, nima edi? Radikal g'oyalar, mafkurani qattiq ushagan qanaqadir avlod keladi, albatta keladi. Bu yaqin sharqda ham ko'rdik, o'sha serih hukumat o'tirdi va o'rniga kim keldi? Boshqasi kelishi mumkin emas. Fantastik asarlarga qiziqinglar yoshlar, juda kuchli asar hozirga aytilgan fantastik bo'lsa ham falsafasi zo'r asar. Va hech qachon xayoldan chiqarmaslik kerak. Biz Markaziy Osiyoda biz Eron 79 ssenariyni doim xayolda saqlash kerak. Oddiy xalq ham, elita ham bu bo'lishi mumkin bo'lgan, ehtimoli juda katta bo'lgan narsa. Shu uchun ham o'sha jamiyatda g'oyaviy erkinlik bo'lib turib, g'oyalar to'qnashuvi bo'lishi populizmga berilib ketdi, faqat konservator qatlamni dominant qatlamga aylantirmaslik jamiyatda juda muhim. Sotsiologlar ishlashi kerak. Afsuski, sotsiologlar sinf sifatida O'zbekistonda menimcha o'lgan. Yo'q, bu o'ldirilgan sotsiologiya, politologiya
umuman yo'q qilindi, ataylar yo'q qilib yopib yuborildi. Bir paytlar o'sha men o'qigan yillar Milliy universitetda shunaqa bo'lgandi. Hamma deputat bo'lishga qiziqardi, boshqa deputat bo'lish sotsiologiya fakulteti, politologiya orqali bo'ladi deb o'ylaganlar ham ko'p edi. To'y standartni yo'lni bosib o'tish kerak. Hamma o'sha yerga o'zini urdi. Keyin birdan hamma kirib bo'lgandan keyin juda ham balki ko'plab ko'p pul to'ladi o'sha fakultetga kirishga, ijtimoiy siyosiy fanlar fakultetiga. Va politologiya birdan ma'naviyat va ma'rifatmi shunga aylanib qoldi-da. Politologiya fani prosta yo'qotildi. Siyosatgarlashishma deb turib yopib yuborgan-da. Yo'q, yopilib ketdi. Fakultet yopilib ketgan. Endi o'zimiz mavzuga qaytadigan bo'lsak, mana ikkalalaring ham ota, qizlarda ham otasizlar, ikkalaringni o'zimda ham qizlar bor. Hozir qizlar tarbiyasiga qanday sharoit yaratyapsizlar yoki qanday yondashyapsizlar? Shu haqda o'rtoqlashsak, uchalamiz ham qizlarimiz bor, qizlar otalari sifatida. Endi menda ikkita qiz, meni dunyoqarashimni o'zgartirgan 2017-yil tug'ilgan birinchi qizim, 2020-yil shu hamma joyda pandemiya bo'layotganda ikkinchi qizi bo'ldim. Bekor o'tirgansiz yo'q? Bekor o'tirganim yo'q. 19-yil edi, 20-yil farzandli bo'ldim. Ya'ni men jamiyat ichidan bilganim uchun, atrofimda bo'layotgan voqealarni kuzatuvchi sifatida qanaqadir ma'lumotga ega bo'lganim uchun qo'rqib ketdim birinchidan. Qiz farzandli bo'lganda quvonch bilan birga qanaqadir qo'rquv hissiyoti ham bo'ldi, chunki bu jamiyatda ertaga meni qizim integratsiya qilish kerak, shu jamiyatda o'zining o'rnini topish kerak. Qizlarga yaratilayotgan отношениясы qizlarga nisbatan o'sha bo'layotgan narsalar qo'rqitdi meni. Masalan, bu qaysi qanaqa oilaga kelin bo'lib tushadi? Birinchi navbatda xayol kelgan narsani qarang, baribir xolimizmi yo'qmi shu narsa kelar ekan. Hayot qanaqa bo'ladi degan narsalar va shunda tushundimki, o'zimiz harakat qilishimiz kerak bu jamiyat uchun. O'zimiz harakat qilsak, o'zimizdagi odamlar ko'paysa, qanchalik ko'p bo'lsa, nimaydi, shablonlardan chiqib keta oladiganlar. Mana shu jamiyat yaratgan ayollarga nisbatan konstruktni buzib tashlaydigan odamlar ko'p bo'lsa, o'zimizni qizlarimizda imkoniyat ko'p bo'ladi. Shu sababli o'zim harakat qilishni boshladim va qizlarimni bitta o'g'lim bor. Katta o'g'lim, o'shandan u nima bilan shug'ullansa, qizlarimga imkoniyat beraman. Masalan, u rasm bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, katta qizim hozir o'zi qattadir bir flyer topib kelibdi, raqsga. Qiz boradiganda. Endi o'zi topib kelgandan keyin bordingsiz, bordim, yoqmadi dedi, xo'p dedi, qaytarib oldim. Mana shunaqa gimnastikaga borgisi keldi. Gimnastikaga hozirdan uni qiziqishlariga qarshilik qilayotganim yo'q. Bu masalan, qizim raqqosa bo'lib ketadi degani emas. Yoki qizim gimnast bo'lib ketadi degani emas. Prosta shu paytgacha o'zi qiziqqan narsani tatib ko'raversin. Bilsin, anu metodim tika deydi, o'zini topa oladi. O'zini topa olish yo'lida hech qanaqa bir o'zimcha aqllilik qilmayapman. Keyin baribir qizlarga qo'yib berish kerak, o'zini fikrini bildirish kerak. Birinchi navbatda birorta voqea bo'ladigan bo'lsa, sani fikring qanaqa deb so'rashni o'rgatish kerak. O'zini fikri borligini his qilsin hozirdan. Umuman farzandga nisbatan. Da, yo'q, bizda farzandga nisbatan baribir o'zbeklarda qanaqadir ma'noda konservator bo'lmagan o'zbeklarga nisbatan o'zbeklarda bor o'g'il bola farzand, lekin tarzi konservativ bo'lmagan oilalar ham qizlardan shaxsiy fikr so'ramaydi. O'shaning uchun ko'proq shaxsiy fikrni shakllantirish kerak. Meni qizim bu yil 1-sinfga maktabga chiqyapti-da, 7-ga kirdi. Shu 7-ga kirgancha meni xayolimdan o'tadigan narsa qachondir shuni maktabda kimdir qaysidir o'g'il bola ursa, o'zimni qanaqa tutaman degan narsaga psixologik o'zimni 7 yil davomida tayyorlab kelganman-da. Shu nima bo'ladi? Endi u bizni jamiyatda aniqda bu narsa bo'lishi deb o'ylardim, lekin baribir bolalarni o'rtasida ham jamiyatni aralashtirmasa ham bolalar o'rtasida bo'lishi aniq. Shunga o'zim tayyorlab, qizimni ham sportga berib, 2 yildan beri gimnastikaga qatnashadi u ham. O'zi xohlab nima qilgan? Berib, unga hamisha men uni yonidaligimni, hamisha menga ishonishi mumkinligini, men uni himoya qilishimni singdirib o'stirdim. Keyinchalik ham xudo xolosa ularni yonida qancha umr bersa, ular yonida bo'lgan taqdirimizda himoya qilib, ular bizni himoyamizni sezishini xohlaymanda. Chunki ertaga turmushga chiqqandan keyin bir qanaqadir janjal bo'lib, agar kimdir uni urib ne qiladigan bo'lsa, hech qachon borsa o'sha yerda tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib, nima qilib deb qaytaravermaslik kerak qizlarni. Qani nechta ayollar shu orqali o'lib ketyapti-yu. Shunaqa. Shu narsaga men e'tibor qaratdim.
Sizde qanaqa? Endi birinchi navbatda o'zi boshidan uylagan narsamiz o'g'il bola bilan qiz bolaga bir xil imkon yaratish, masalan, bir xil maktabga berish, bo'sha qilish. Hatto shunaqa masalan vaziyat bo'lib qolsa, finansiy imkoniyat yetmagan paytda o'g'il bolaga qilib qiz bolaga qilmagandan ko'ra ikkalasiga ham qilmagan yaxshi degan fikr bo'ldi. Ya'ni masalan bugun bir xil imkoniyat yaratilgan, bizda oilada qizimiz sal ko'proq imkoniyatga ega bo'lib qolgan, chappa bo'lib, chunki o'zim katta bo'lgan oilada qiz farzand bo'lmagan, yana nevaralar orasida qiz farzand yagona, shu hamma erkalab biroz erka bo'lib qolishgan. Lekin muhimi o'sha masalan Rustam aka aytgan narsa, men ham qo'rqaman. Jamiyat umumiy ahvolini ko'rgandan keyin ertaga nima bo'ladi degan savol bar ota sifatida qiynaydi. Ertaga masalan uni turmushga berish bor, boshqasi bor. Turmushga chiqsa, masalan erim urdi deb qaytib kelsa, odam o'zini qanaqa bosishi mumkinligi biroz aqlga sig'dirish qiyin bo'ladi. O'sha uchun ham baribir kelajakdan odam xavotir oladi. Bu jamiyat ko'p jamiyatda konservatizmni ko'rib, lekin hozir vazifamiz o'sha farzandlar, boshqa farzandlar bilan bir xil imkon yaratib, sifatli imkon bo'lsa ta'lim berish, hatto qiz bolaga ko'proq ham, chunki masalan bu jamiyatda o'g'il bola baribir yo'lini topadi qaysidir yo'l bilan. Chunki ularga yo'l bor-da o'zi qilib bo'lingan yillardan. Qiz bolani lekin o'qitish, unga imkoniyat yaratish majburiy. Ikkinchi narsa, baribir muhim narsa, ko'p guvoh bo'lganim, aksar masalan baxtsiz bo'lib hamma narsaga ko'nib yashayotgan qizlarni ko'rsangiz, u nimaga ko'nib yashaydi? Chunki uni o'zini kelgan oilasida ham shunaqa bo'lgan, ya'ni onasiga nisbatan shunaqa muammolar bo'lgani uchun, shu munosabat bo'lgani uchun tabiiy qaraydi, haqiqatdan shunaqa bo'lishi kerak edi. O'sha uchun men doim aytaman, erkak kishi qizi uchun qilishi mumkin bo'lgan eng yaxshi narsa bu ayoli bilan yaxshi munosabatda bo'lish, ayoliga qaysidir qarorlarni berib, ayolini nimasi kuchli bo'lsa, qiz bola oiladan katta bo'lsa, ayol kishi o'z fikriga ega bo'lishi kerak, ayol kishi baxtli bo'lishi kerak, ayol kishi bilan teng munosabatda bo'lishi kerak degan fikr bilan katta bo'lsa qiz bola, ertaga baribir qaysi xonadonga tushsa ham o'zini xonadonida ko'rgan narsani talab qiladi. Biz primer bo'lishimiz kerak. Xuddi shunaqa, o'sha uchun ham aytaman, qizi uchun erkak kishi birinchi qiladigan narsalardan bittasi o'zi xonadonida o'zi primer bo'lib, ayoli bilan munosabatlarini, o'zi qiziga nisbatan qanaqa munosabat bo'lishini xohlasa, ayoliga nisbatan o'sha munosabatni qilsa, menimcha yaxshi xonadonda o'sgan qiz ertaga borib boshqa narsaga ko'nib ketavermaydi, xohlagan xonadonda, mani fikrim bu. Bizni jamiyatda misol uchun shunday erkaklar borki, u o'zini o'sha bolaligidan kattalar aytadi, boshqalar aytadi, ayol kishi erkak kishini nimasi bo'lishi kerak, gapidan chiqmasi kerak, erkak kishini aytgani bo'ladi, erkak kishi ayol kishidan ustun degan narsalarni olib olgan уже shablonlarni, и o'zini ayol kishidan ustunligini faqatgina shu orqali ko'radi, xolosda. U demoqchi bo'lganim, shunaqa zakompleksovanniy odamlar bor, u o'zini ustunligini faqatgina shu aytilgan postulatlar tufayli biladi, xolos. Tushunyapsizmi? Mana sen ayol kishidan ustunsan, sen erkak kishisan. Shu xolos uni ustunligi. Yo'q, bizda srednya anaqa bor o'zi. Samad senki buni tan olaylik. Biz ham hammamiz o'zbekmiz. O'zbek yigitlarida srednya olib qarasa Samad senki past o'zi. Boshqa ko'p tomonlama namoyon qila olmaydi. Bu ham qanaqadir ma'noda ne tolka qiz farzand qisilgani, balki o'g'il farzand ham katta davleniya ostida o'sganini hisobiga qanaqadir samatsinki, o'rtacha samatsinki o'g'il bolalarda past. Lekin o'ziga nisbatan anavida haqorat bo'lishi kerak. Masalan, uylasa ayolim chiqib biror joyda ishlasa buzilib ketadi degan narsa, bu odamni o'ziga nisbatan. Ha, sen o'zingga ishonching shu darajada past ekanki, hatto o'sha ayoling ham konkurentsiyani yutqizib qo'yaman deb o'ylaysiz. Xuddi shunaqa, lekin u Nurbek aytgan odamlarni paradigmasi qachon o'zgaradi? Qachon boshidan o'tsa, masalan, men o'zim ko'rdim, bitta xonadonni shunday evolyutsiyasini ko'rdim. U xonadonda qiz doim majburiy turmushga berilgan. Va ikkinchi narsa, ajrashishi mumkin emas. Nima bo'ldi? Natijada katta qiz, birinchi uchta qiz monopoliya bo'lib, ota-ona aytgan odamga tekkan. Birinchi qizni oilasi juda baxtsiz, yillar davomida muammolar bo'lib, urib necha marta reanimatsiyaga o'tib chiqib, nima qilib turib. Agar adashmasam 15 yil deganda baribir majbur ajratishdi. Oxirgi qiz o'zi sevishib ana o'qigan paytda oila maksimal qarshilik qildi, chunki oilaning paradigmasida qiz farzandni o'zi tanlashga haqqi yo'q, oila tanlab berish kerak. Lekin nima bo'ldi? Natija nima bo'ldi? Oxirgi qiz baxtli, oilasi yaxshi, tinch yashab yurishibdi, er-xotin ikkalasi baxtli, munosabati yaxshi, ishlab boshqa qilib. И seki jarayonda o'zi oilaning o'zini paradigmasi ham o'zgardi, masalan, akani probi yaxshi bo'lgan. Xuddi shunaqa. Ana endi bugun o'sha xonadonga qarasa, masalan, va birinchi qiz o'qimagan, boshqa qilmagan, hech nima qilmay uyga o'tirib tajrashgan qiz farzandlarini xonadonni o'zi endi moliyaviy imkoniyat baho berdi, nima qilib bildi. Lekin xonadon bugun nevaralari, hamma qiz nevaralarini o'qitadi. Bugun ularga mehr beradi, chunki bir marta o'tib xatodan tushunib yetdi. Endi u xonadon hech qachon qaytmaydi orqaga. Xuddi o'shanaqa boshidan o'tsa his qiladi. Juda ko'plab ayollar
agar men hozir shu er bilan ajrashib ketsam, ko'chada qolaman, hech narsa qila olmayman deganligi uchun ham chinishiga qo'yib chidab yashirganlar ko'pda. Xuddi shunaqa. Bu oilada baxt yo'q, bu oilada sevgi ham yo'q. Xuddi shunaqa. Bu oilada shunchaki ko'nikish. Aksincha, bolaga qo'shimcha stress ko'pchilik mana hozir ajrashishlarga qarshilikda rasmiy pozitsiya shunaqa tushiriladi. Ertaga bola yetim qoladi, bola baxtsiz bo'ladi deb. Men doim aytaman. Masalan, menda otam 4 yoshda olamdan o'tgan, men hech qachon o'zimni masalan baxtsiz qilmaganman, chunki oiladan mehr his qilganman deb. Bola har kun janjal qiladigan ota-onaning oldida stressda o'sganidan ko'ra ruhiy kasal bo'lib, yaxshi otasiz, lekin onasini mehri bilan o'sgani yaxshiroq deb o'ylaymanda va bu narsa baribir odamlarga qachondir yetib borish kerak va ajrimlarga nisbatan rasmiy pozitsiya ham o'zgarib, buni odamlarni o'ziga qoldirish kerak edi. Ajrimlar bu natija sabablari ko'proq o'sha majburiy nikoh, bir-biriga to'g'ri kelmagan odamlar nimalardan kelib chiqadigan narsada. Juda ko'plab zo'ravonlik jinoyatlarini qilgan, ayniqsa ayollarga qarshi zo'ravonlik jinoyat qilgan erkaklarda backgroundiga qarasangiz, yoshligida xuddi shunaqa oilalarda katta bo'lganlar. Shu shunaqa ruhiy kasal bo'lib o'sadi baribir. Endi yigitlar misol uchun qiz farzandli bo'lgandan keyin umuman farzand va ayniqsa qiz farzand nimalarni o'rgatdi? Qanaqadir bir tushunchalar o'zgardi. Men shaxsan o'zimda o'sha boshda ham aytib o'tdim. Qiz farzandli bo'lganimdan keyin umuman ayollarga nisbatan qarashlarim, ayollarni va erkaklarni huquqi tengligi bo'yicha qarashlarim o'zgardi. Va qizlarim qandaydir qiz farzand, meni hali o'g'lim yo'q, o'g'il farzandim yo'q, lekin o'zim o'g'il bo'lganligim uchun o'zimni bolaligim bilan solishtirib ko'ramanda, lekin qizlar baribir haqiqatan mehribonroq bo'ladi ota-onasiga. Juda ham charchab kelganingizda qandaydir kreativ bir bolalar gapirib qo'yadi, siz umuman xayolingizga kelmaydigan i shundan qandaydir mazza qilasiz, charchoqlaringiz chiqib ketadi. Sizlarda qanaqa bir o'zgarishlarga sabab bo'lgan qiz farzandlar? Endi qiz farzand bizani oilada kutilgan narsa edi. Shaxsan o'zim juda ham ko'p kutganman, chunki bizani o'zimizni oilada bundan oldin qiz farzand bo'lmagan edi. Biz ikkita o'g'ilmiz. Bundan tashqari ham nevaralarning ichida ham qiz farzand kam bo'lgani uchun kutildi. Va o'zim shaxsan kutganimning sababi manda shunaqa period bo'lgan. Man bu podrostkovoy buntarstvo bo'ladi-ku. Manda nimagadir juda cho'zilib ketdi-da shu. Qizeta bir 30 dan tagigacha borib qoldi. Man shu jamiyatdagi hamma ustoylarga qarshi bunt qilish ani ichimda yashavurdi shu narsa va juda ham xohladim man aynan qiz farzandim ko'rsa mana shu qiz farzand orqali o'shani namoyon qilaman, ya'ni o'sha hamma jamiyatga qarshi bo'lgan protest, mana shu nohaqliklari mana shu qizimni qizim orqali to'g'irlayman, ya'ni o'zimni xatiyabi ko'ynim ma'lum qilish, balki bu egodirku, bor e'tiborimni shu qizimga beraman, boshqalar balki qilmayotgan ishni o'sha qizim uchun qilib beraman degan narsani men kutdim. Oilada ayollarga nisbatan dunyoqarashim o'zgargani yo'q, chunki aytdim-ku buntar bo'lganim uchun ayolimga umuman boshqacha standart o'rnatilgan munosabatimiz umuman boshqacha munosabatda bo'lganman. Bundan tashqari men o'sha sevib turmush qurganim uchun balki shunaqa bo'lgandir. Bu ham qo'shilgandir ustiga, hammasi nakladovitsa qilib ketadigan narsalar, qo'shilib ketadigan narsalar va men juda ham ko'p kutib o'sha va nihoyat o'sha 17-yil birinchi qiz farzandli bo'ldim. Juda ham xursand bo'lganman. Ya'ni qiz bola bo'ladi degan paytda o'zida men xursand bo'lganman-da. Hatto o'sha uzidagi ayol hayron qolgan edi. Qiz bola ekan deganda xursand bo'lganimda o'g'il farzandingiz bormi dedi endi ayol kishi. Ha, bor dedim. Agar o'g'il farzandim bo'lmaganda menda o'sha xursandchilik bo'lardi. O'shanga juda ham ko'p narsa hayotimda o'zgardi demayman. O'sha o'ylab yurgan narsalarimni realizatsiya qilishga imkoniyat yaratildi. Men endi qizimga rostdan o'sha o'zim xayolimda bo'lgan narsani endi hayotga tatbiq qila olaman degan tushuncha keldi. Balki buni egoizm deb qararsizlar, balki boshqa narsa deb, lekin o'sha narsa menda hali ham davom etyapti. O'sha qizlarimga bo'lgan boshqacha munosabat o'zini qanaqadir javobini ham beradi-da. Ha. Qizlaringiz masalan uzoq biror joyga chet el safariga ketsam so'raydi masalan, yoki uyga kech qovotgan bo'lganimda men oldim o'ylardim anu xotinim qizlarim orqali telefon qildiradi deb. Qayerdadir qolib ketsam soat 11-12 ga yaqinlashursa o'sha men sal kechroq uxlashadi. U telefon qilib anu qilishadi, men xotinim qotdi deb o'ylardim. Yo'q, keyin bilsam qizlarim o'zlari xohlashar ekan men bilan gaplashib, kech qovotganimda xavotir olishar ekan, boshqa narsa. Buni tasvirlay olmaymanda to'g'ri so'z bilan. Men ham ikkinchi qizimni ko'rgan paytim, ikkinchi qizimni ko'rish arafasida qizligini bilganmiz.
qiz bolaga ism bor edi menda, o'zim qo'yaman degan ism. O'g'il bolaga yo'q ism. Hozir ham yana 3 ta qiz ko'rsam, uchalasiga ham ism tayyor menda turibdi, o'g'il bolaga yo'q. Men ham shunaqa o'g'il bolaga o'g'limni ismini men ham xotinim ham qo'yganim yo'q. Bobomizning nomiga nomlaganmiz-ku, odam tomonidan qo'yilgan. Lekin qiz bolaga juda ham ko'p variant bor edi. Juda ham ko'p edi menda. Feruz Bey sizde, qanaqa? Endi birinchi navbatda aytayotgan narsam bu qiz farzandli bo'lish erkak kishi hayotida ko'rish mumkin bo'lgan eng baxtli lahzalardan bittasida baribir masalan. Ota sifatida men tushunasizlar, ishdan charchab kelasiz, qizingiz kutib olib, kelib ovqatlanguncha quchog'ingizda o'tirib, erkalanib, yelkangizga boshini qo'ydi. Bu juda katta narsa bu. Bunda bo'ladigan narsani tushuntirish juda qiyin. Keyin bitta narsaga guvoh bo'ldim. Atrofimda masalan boshqa nimalarni kuzatganda, aksar masalan men bitta yaqindan kuzatgan odam 50 yoshga bormay ayol olamdan o'tdi, lekin o'sha inson masalan olamdan o'tguncha baribir asosiy mehrdi. Hatto o'g'lining xonadonda turgan bo'lsa ham asosan kelib qizlari berishdi. Qizlari kelib qarab otasiga doim kiyimiga, boshqasiga. O'shanda ham ko'rdim, men tushundimki, baribir erkak kishiga eng ko'p mehrni o'g'il farzanddan ko'ra qiz farzand beradi. Buni juda ko'p atrofda ko'rishlaringiz mumkin. Shuning uchun ham o'ylayman doim, erkak kishining hayotidagi bir eng muhim voqealardan bittasi bu qiz farzandlik bo'lish. Va men atrofdagilarga ham doim aytaman, qizing bilan ko'proq muloqotda bo'l, ko'proq mehr bering. Katta ehtimol bilan ertaga qaraganingda o'g'lingdan ko'ra ko'proq qizingdan foyda ko'rasan deyman. Barchaga rahmat va tomoshabinlarga tilab qolardimki, qiz farzandlaringizda yoningizdagi umuman o'zingiz uyingizdagi ayollarga nisbatan fikrlaringiz agar konservativ bo'ladigan bo'lsa, buni o'zgartirishingiz kerak, qayta o'ylab ko'rishingiz kerak. Hozir misol uchun qaysidir meni ko'rib o'tirgan yoshroq yigit bular kim o'zi deb haterlik qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin ertaga uka boshingga tushadi, uylanasan, qiz farzand ko'rgandan keyin sen ham fikrlaring o'zgaradi deb o'ylayman. Sizlarga barchalaringga rahmat. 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 Sog' bo'linglar. Ketaman. Bo'ldi.